Bittadan molni sotib, samolyotga o'tirdik. Go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Ay, yetib bordik, tavakkal. Ana hayot boshlandi. Eshak kabi ishladim, ko'zlarim ham yoshlandi. Ko'z oldimda onamning ketma degan zorlari, belgacha botib ketdi Novosibirskning qorlari. Tinim bilmay ishladik, bir kun ochmiz, bir kun to'q. O'tib ketdi 7 oy, hamon puldan darak yo'q. Men do'stimga zorlandim: "Ey, yur, vatanga ketamiz, birovga ishlagandan borib sabzi ekamiz." Arang chiqdik poyezdga, poyezd o'lgur tor ekan. Biz o'tirgan купейный da qozoq bolalari bor ekan. Ey, bor pulimiz 100 rubl, ular shunga zor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, u ham shunga zor ekan. Oldirib qo'ydik-da. Ana nechta olasan, mana uylari solasan. Ana nechta olasan, mana uylari solasan. Enangni ko'rasan.